Uchrashuvning 94-daqiqasi, hakam tomonidan qo'shilgan vaqt o'z nihoyasiga yetmoqda. Hisob esa hamon 1-1. Bizda penalti tepish imkoniyati bor. Xo'sh, kim tepadi? Albatta, Abbos. Mamlakat hayajon bilan kutmoqda. So'nggi daqiqa. Zarba! O'zgartirdim o'zimni, atrofim yopmaganda, foyda yo'q boshqalarni ayblab o'zimni oqlaganda. Yillar o'tib o'rgandim ko'p bilishga, intilishga, nimanidir xohlaganda. Qaniydi menga ham kimdir shu gaplarni aytganda. Endi boshlaganda 16 yosh bo'lganimda ko'zim to'la yosh bo'lganda. Ishon hali oqlanadi barcha bu yo'qotilgan yillar soni. Seni qoningda jadidlar qoni. O'zing ham ishonmasang orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang hech kim ishonmaydi. Xohlasang ucha olasan, seni hech kim usholmaydi. O'zing ko'taril, yulduzlar oldinga tusholmaydi. Bilaman ahvol og'ir, ham men ham o'tganman ko'changdan. Men ham jonimga tekkan, dimiqib yutganman ko'changdan. Nima ham o'zgaradi, lekin qamalib o'tirsang uchangdan. Men kurashaman oxirigacha, borim tukkanman bu jangda. Kimsan, qaysi makon, tomon? O'zing qayerdasan, qayta xonadon? Agar hammasi bo'lsa yomon, dunyoni o'zgartir boshlab shu xonadan. Gapni cheki yo'q, xohlasang shu yerda qol, bahona bor senga. Bahona bor senga. Lekin yurganniki yo'l, dunyodan haqqingni ol, bu xona tor senga. Juda chiroyli uzatma, zarba! Sen o'zmassan, o'zing bor seni. Bekorchi emassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni. Harakat qilsang olov kabi qoning bor seni. Sen o'zmassan, o'zing bor seni. Bekorchi emassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni. Harakat qilsang olov kabi qoning bor seni. Qayerda bo'lsamda musofir yo talaba, men O'zbekistonlikman, qonimda g'alaba. Bu meni qonimda har kuni intilish, sal ko'proq bilishga, ishni yaxshiroq qilish. Bu meni qonimda yurish, mayli ba'zan qoqilish, yiqilsa yana turish, o'zimga kelajak qurish. Bu meni qonimda emas kuni bilan nolish, kechagi kunda qolish, kurashmasdan tolish. Bu meni qonimda emas yomonlik saqlab o'ch olish, harom haq olish, juda muhim eslab. Sen yolg'izmassan, o'zing bor seni. Bekorchi emassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni. Harakat qilsang olov kabi qoning bor seni. Sen yolg'izmassan, o'zing bor seni. Bekorchi emassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni. Harakat qilsang olov kabi qoning bor seni. Diqqat qilamiz. 94-daqiqa, hisob 1-1.